Assalomu alaykum, qadrdonlar. Anaqa holat ana. Uyda illa o'lyapti, qani? Sal ana. Ana. Mana yerda ham sal haligi nimalar bor. Yengil. Vaqtda ana aytal do'stim. Sazan bor. Qani? Sazanni maylovi chiqyapti. Qani? Telefon tashlaymi ichkariga? Ha, shu bittani ko'zi ko'rinyapti. 5 litr oq yog' savardik. Ha, do'stim rolda. Ha, do'stim şeydilar. Asosiy rolda. Sous pousli sal nima yengil aqa baqa qilib. Ha. Bosh rolda berdim dedi. Mana u Kamgir Bahromjonniki. Shunaqa. Gap 65 mingga olaman deyapti mana. E, Rajab xon. Ha. 50 mingga o'tkazamiz. Скидка bo'lib qolding-da. Mana. Baxta hamma. Mana. Nega olmayman? Gapirmay olaveraymi? Xohlagan gapimizni gapiraverman. Prikol bo'lib, qani. Mana u haligi Nozira mehmonlar uchun. Ha. Qani. Buni usta kattalar uchun, Ha, bu kattalar yumshoq. Gap yo'q. Qani. Qani. Oo, mana Boburjonni o'zlar. Ha, shu o'tlab bo'lmay ketdi bizni ham. Haqiqiy cho'lda cho'lni gashti bor mana. 89larga 89lar. Ana uni o'sha paytida menga nedovonni qoramadigan bolalar mana shayda. Ana, qani. Do'stlar. Mana Rajabov suzguni 62 mingga olgan inson. 12 var 12.